bizge berilganlarning hammasi bizga eng xop kildonlardir. Mayli u qay sifatda kelsin, razimanlik bilan qabul qilish bizga yarashadi. Kishilar tarafidan xato tushunishga va xato ayiblashga uchraganda chimib ketishlarimiz bordir. Baylamasmi, sabr qilish bizga yarashadi. Kichikkina huzurga razimanlik bilan qarab, oddiy ishlarda xursandlik his qilib yurish bizning xosligimizdir. Baylamasmi, chunki mamnun bo'lish bizga yarashadi. Gahida g'ayrat jasoratga to'limiz, o'zimizni kuchlik ham batir his qilishlarimiz bor. Baylamasmi, chunki o'ziga ilhom berish bizga yarashadi. Nurg'un vaqt kamtarlik bobining o'rin ololmaymiz, chunki nohaq ish sukut qilgudek holimiz yo'qdir. Baylamasmi, achchiqlanish bizga yarashadi. Gahida tushuniksiz tuyg'ularga cho'milamiz, quyoshdek ichilib, yomg'irdek to'kilishlarimiz bor. Turib qurib qolgan daraxtga o'xshab qolamiz, ammo bahorda yana ko'klay olamiz. Baylamasmi, umidvor bo'lish bizga yarashadi.